boqiy meros O'zbekiston madaniyati va san'ati targ'iboti markazi direktori. Assalomu alaykum. Hurmatli bugungi ilmiy amaliy anjuman ishtirokchilari, xonimlar va janoblar, aziz talabalar, avvalambor bugungi tadbirga taklif uchun men O'zbekistonda Shanxay hamkorlik tashkilotining diplomatiya markazi rahbariyatiga hamda markaz direktori hurmatli Xudojon Qosimovich Sobirovga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Ma'lumki, mustaqillik yillaridan boshlab jadid bobolarimiz hayoti va faoliyatini o'rganishga juda katta e'tibor qaratildi. Bu e'tibor davlat siyosati darajasiga ko'tarildi. Davlatimiz va hukumatimiz tomonidan qator farmon va qarorlar qabul qilindi. Toshkent shahrida Shahidlar xotirasi maydoni, Qatag'on qurbonlari xotirasi davlat muzeyi, Shahidlar xotirasi jamoat fondining tashkil etilishi fikrimiz dalilidir. Bundan tashqari, jadidlarimizning hayoti va faoliyatini o'rganishimiz uchun davlat arxivlaridan bizlarga, olimlarga, talabalarga juda ham katta keng yo'l ochib berildi. Vatan ozodligi yo'lida o'z umrini bag'ishlagan, bu yo'lda jonlarini fido qilgan jadidlarimiz hayoti va faoliyatini ilmiy jihatdan o'rganish, ularni yoshlarimizga o'rnak qilib ko'rsatish, ma'naviy ma'rifiy merosni yoshlar ongiga yetkazish, jadidlarimiz misolida kelajak avlodni vatanparvar, millatparvar, komil insonlar qilib tarbiyalashda bizning barchamiz mas'ulmiz. Mana shu davlat tashkilotlari qatorida biz kabi nodavlat, notijorat tashkilotlar ham bunga mas'uldirmiz. Chunki bu avvalambor bizning o'sha ozodlik uchun jonini fido qilgan, bizning mana shunday chiroyli mustaqil davlatda erkin hayot kechirishimiz uchun o'z jonini fido qilgan jadidlarimiz oldida bu bizning insoniylik burchimiz deb hisoblayman. Ayni kunlarda bizning tashkilotimiz tomonidan ham jadidlarning jamiyat huquqiy madaniyatini shakllantirishdagi ta'siri nomli davlat granti loyihasida ish olib borilyapti. Loyiha doirasida o'zbek va ingliz tillarida Turkiston jadidlari va huquqiy madaniyat nomli o'zbek va ingliz tillarida kitob tayyorlab nashr etish hamda jadidlar merosini o'rganishga bag'ishlangan xalqaro anjuman o'tkazishni biz rejada o'zimizga belgilaganmiz. Hozirgi kunga qadar loyiha ishtirokchilari tomonidan biz loyihamizga tarix yo'nalishi bo'yicha katta respublikamizdagi olimlarni jalb qilganmiz. Mana shu olimlarimiz tomonidan 30 ga yaqin ilmiy maqolalar nafaqat bizning milliy matbuotlarimizda, balki xorijiy matbuotlarda ham chop etildi. Bu kunlarda bundan tashqari biz ijtimoiy tarmoqlar orqali, radio eshittirishlar orqali ham mana shu jadidlarimizni hayoti, faoliyatiga tegishli bo'lgan targ'ibot ishlarini amalga oshiryapmiz. Maqsadimiz jadidlarning jamiyat huquqiy madaniyatini shakllantirish borasida amalga oshirgan ishlari, ayniqsa ularga homiylik qilgan ma'rifatparvar boylar, ya'ni o'sha jadidlarga maktablar ochishda, yoshlarimizni chet davlatlarga o'qishga yuborishda, maktablarda o'quv qurollari sotib olib berishda, umuman bizning jadidlarimizni moddiy tomondan qo'llab-quvvatlagan ma'rifatparvar boylarimiz bor. Mana shu ma'rifatparvar boylar bilan xalqimizni tanishtirish maqsadida ular
ularning amalga oshirgan ishlarini biz shu kitobimizga kiritdik. Bundan tashqari bu kitob shu bilan ahamiyatliki, hozirgi davrda yashayotgan jadidlarimizni avlodlari bor. Mana shu avlodlari bilan uchrashib, kimlar bilandir offlayn viloyatlarga chiqib, ular bilan uchrashuvlar, suhbatlar olib borib, kimlar bilandir uzoqda chet davlatlarda yashaydiganlar bilan onlayn muloqotlarda bo'lib, mana shu jadidlar avlodlarini ular to'g'risidagi yodnomalari, xotiralarini ham biz shu kitobga fotosuratlar bilan kiritdikki, bu menimcha shu kitobni ahamiyatini yanada bir ko'taradi deb o'ylaymiz. Markazimiz tomonidan oldingi yillarda ham qator kitoblar tayyorlanib chop etilgan. Men hozir sizlarni ijozatlaringiz bilan shu bizning markazimiz tomonidan o'zbek, rus, ingliz tillarida tayyorlanib chop etilgan ikkita kitobni olib keldim. Bu kitobni men O'zbekistonda Shanxay hamkorlik tashkilotining Xalq diplomatiya markaziga sovg'a sifatida topshirmoqchiman. Ijozat bersangizlar, Qo'lijon Qosimovich shu kitoblarni qabul qilib olsangiz, bu kitoblarni ahamiyatli tomoni shundan iboratki, bularda o'sha o'zimizni chet davlatlardagi Ipak yo'lida joylashgan davlatlarning UNESCOning insoniyat nomoddiy madaniy merosi reprezentativ ro'yxatiga kiritilgan nomoddiy madaniy meros turlari o'rin olgan. Men o'ylaymanki, bu kitob sizlarga ma'qul keladi. Bugungi amaliy seminar ishiga hamda spikerlarimizga men omad tilab qolaman. Tayyorlanib chop etilgan Ipak yo'lining an'anaviy hunarmandchiligi va Ipak yo'li haqimchilik san'ati deb nomlanadi. Shu markazga bizdan